Salom do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Sizlar bilan Abdumalik Samadov. Bugun siz bilan Steve Jobsning juda ham muhim bo'lgan maslahatlari bilan tanishib chiqamiz. Tayyor bo'lsangiz boshladik. Sevimli ishing bilan shug'ullan. Haqqoniy harakat qil. Haqiqiy buyuk ishlar qilishning yagona yo'li bu sevimli ish bilan shug'ullanishdir. Boshqacha bo'l. Boshqacha o'yla. Harbiy matros bo'lgandan ko'ra qaroqchi bo'lgan afzal. Qodir bo'lganingdan ko'ra yaxshiroq bo'l. Har qanday ishda imkoningdagidek muvaffaqiyatga erishishing mumkin. Uxlama. Muvaffaqiyat yanada kuchli muvaffaqiyatni olib keladi. Muvaffaqiyatlardan rohatlan. Mukammallashishni sevadigan insonlar bilan ishla. Yangi kompaniyang paydo bo'lsa, oddiy qog'ozga uning kuchli va kuchsiz taraflarini yozib chiq. Kompaniyadan chirigan olmalarni chiqarib tashlashdan qo'rqma. Qarorlarni tezda qabul qil. Har safar yangi katta maqsadlarga intil. Tez va hal qiluvchi harakatlarni qabul qiluvchi g'oyalar yig'indisini top va ushbu oynaga sakra. Eng qiyini birinchi qadamni tashlash. Shunchaki birinchi qadamni tashla, hissiyotlaring va yuragingni shunga majbur qil. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatib boring azizlar. Yana ko'rishguncha, xayr.